Keyingi mahsulot esa отжимания uchun, mana, juda zo'r набор. O'g'lim uyg'onib qoldi. Mana bu oyoq bilan ham bundoq bemalol unaqa qilib ishlasa bo'laveradi. Mana bu yoyilgan holati. Bunda mana yozib qo'ygan, mana. Shoulders, chest, back, tritsep, orqasiga qo'lni, mana tritsep bunaqa joyiga, orqa tarafiga. Tritsep orqasiga, bitsep oldiga ishlanadi. Chest, кисть larga ishlanadi. Mana, xullas, mana. Buni bunaqa qilib qo'yib yuboriladi. Mana, misol uchun, mana bu bundan qo'yiladi. Misol uchun, hop, adashmasam, bunisi bundoq qo'yiladi. Mana bundoq. Mana. Xullas, mana belgida, mana tritsepga ishlamoqchi bo'lsa, deyapti. Tritsepga ishlash uchun, mana, adashmasam, hop. Endi bu yangi-ku, yangi oldim. O'zim ham sal tushunib olishim uchun anaqa kerak, ozgina vaqt kerak. Mana. Mana. Bunaqasiga, bunaqasiga mana ishlanar ekan. Yana kitob bor ekan, qiynalib yuribman. Qat-qatlarga berishini hammasini qilib qo'ygan. Ha, mana arqon buning uchun kerak ekan. Mana qo'lga ham ishlayverar ekansiz. Zo'r narsa, xullas. Mana shu narsalar bo'ldi bugun kelgan narsalarimiz Xitoydan. Foydali hammasi. Sog' bo'linglar.